Banu Mustalik g'azoti. Mana avvalgi darslarimizda aytdik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qancha g'azotda qatnashgan bo'lsa, yoki qancha sariya yuborgan bo'lsa, shunga majbur bo'lgan. O'zi birinchi urush boshlamagan. Mana Banu Mustalik g'azoti. Musulmonlar bu qavm bilan jang qilib yengishdi. Bu qabila hammasi musulmonlarga asir bo'lib qo'liga tushdi. Mana butun boshliq qabila yo'q bo'lib ketishdi arafasida. Musulmonlarga qilich ko'targan, musulmonlar bilan urushgan, endi jangda asir tushgan, bu yog'i jangda tushgan asir bu yengan tomonning mulki hisoblanadi. Rasululloh bularga nisbatan qanday ish qildi? Tek qo'ysa asir bo'lib Banu Mustalik yo'q bo'lib ketar edi. Rasululloh nima qildi? Sallallohu alayhi vasallam. Banu Mustalik Sayyidining qizi Juvayriya binti Horisni ozod qildi va unga uylandi. Nimaga uylandi? Sahobalarni mana shu asirlarni ozod qilishlikka shijoatlantirishlik uchun. Sahobalar qarashuvdi, bu asirlar payg'ambarimizning qarindoshlari bo'lib qoldi endi. Quda taraf bo'lib qoldi biz uchun. Yana qaytarib aytaman, payg'ambarimiz hech narsa qilmasa shu yerda bu qabila qul bo'lib butun arablar orasida tarqab ketadi, yo'q bo'lib ketadi butun boshliq qabila. Podshohning qiziga uylandi, Rasulullohning qarindoshlariga aylanib qoldi. Sahobalar Juvayriya binti Horis onamizni sharafi uchun, qadri uchun butun asir turgan Banu Mustalik qabilasini ozod qilib yuborishdi. Tarixda bunga o'xshagan bir misol bormi? Birodalar, bu farishtani tarixi emas bu. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tarixi. Bu Allohning hukmlarini yerda tatbiq qilgan musulmonlarning hayotidagi oddiy tarix bo'lgan. Hozirgi aqllar qabul qilmaydi buni. Qanday qilib bir qavm ikkinchi qavmni yengib turib, yana nima qilib olsa ozod qilib yuborsa. Yana qaytarib aytamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qon to'kishlikka harislanadi.